Qo'limda mana 11 telefoni turibdi. Holatni ko'ryapsizlar. Даже batareyalargacha shishib, dabdalasi shishib ketgan. Bu telefonni hozir shundoq otib yuboramizda, ko'rishinglar mumkin. Mana telefonni 16 Pro qilib berdi, чётко qilib. Hamma narsasi ideal bo'lgan, mana qolip bo'lib tushgan. Ko'ryapsizlar. XS, XS Max, XR 11 telefoninglar bo'lsa, bemalol murojaat qilinglar mana shu raqamlarga. Xuddi shunaqa holatlarga qilib beramiz. Bu korpuslarda наличие bor bizada. 13, 13 Pro, 14 Pro, 15 Pro, 16 Prolargacha bor. Bemalol murojaat qilsanglar, чётко qilib, mana shunaqa yangi ideal qilib, hamma narsasini joy-joyida qilib, чётко qilib beramiz. Shunaqa mana qulog'inglarga tutganinglarda 16 bo'lib turibdi mana. Korpusi ham ko'ringlar, mana qanaqa ideal, zo'r chiqqan, boru. Maza qilib ishlatasizlar.